Ey, ey. Ko'zingga qarab aynak tushir, дух ing yetam, aynak tushir. She, tushirmadi aynak. Chiqing, брат, Hello, qayerga I borishimiz am. kerak? The place I want to go is please drive safely and Voy, voy, ko'chani o'ytigacha ekan. Piyoda borsangiz bo'ladi-yu men. Voy. Ovora qildingizda, qochinglar. Ovora qildik. Ay, ey, права ni kim bergan senlarga? Men yo'lim-ku. Sariq bularda, ana qizil bularda. A, брат, aytmaysizmi? Ey, menga qarangchi. Ay, voy. Hozirgi kunlarda qiyin bo'lib ketganda shu. Endi nima deysiz endi, bola chaqa baqish kerak. Sizlar ham endi hozir mana bir pasda tezda olib borib qo'y deysizlar, iloji yo'qda uni. Yo'llarda пробка, mashinalar ko'p, права larni pulga olganlar bor. Ana, pul tayyor. Брат, hozir men sizni qarangda, siz belgilagan vaqtdan o'ta erta olib kelib qo'ydimda. Menga qara. Ey, hozir programmaga kirib 5 ta yulduzni bosmasang, uyingga borib urib chiqaman, aytib. Hop, 5 yulduz qo'ysang, menga уже клиент ko'payadi. Uni olib qo'yaman, aka. Ey! Taksi kerak emasmi, singlim? Ha, mayli. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Ye, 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 ye. Qoching, singlim, qoching. Moshina kelyapti mana. Ye. I. Брат, mana olib keldim. Tushavering mana shu yerda. Aynan siz aytgan точка ga tashlab qo'yishim shartmi? Tushing. 500 dollar berdi. Rahmat. Men chiqyapman, to't. Men chiqyapman, men chiqyapman. Men madaman. Sabr qil, yo'l seniki emas, opa-dadang qurib bermagan. Voy, men chiqyapman. Qisib turinglar. Ye. Ya burilib olay shunday. O, bitta opa, opa, opaxonni olish kerak, opaxonni olish kerak. Singlim, voy, men keldim. Chiqing. Hello, I am. The place I want to go Yasin.